Dunyoda ko'p narsa unutiladi. Qashshoqlik, martaba, quvonch, qayg'ular. Unutilib borar muhabbat dardi, unutilar yillar, yo'llar, tuyg'ular. 40 yillik adovat unutilar sekin. Unutilar hatto yurakdagi dars. Yaxshilarning mehri unutilmas, lekin unutilmas ular oldidagi qarz. Abdulla Oripov. Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2026-yil 26-aprel.